qaroqchilar va to'tqush. Ularni nima bog'laydi? Multfilm va filmlardan bizga tanish qaroqchi deganda xayolimizga darrov yelkasiga to'tqush qo'ndirib olgan g'ayrioddiy inson keladi. Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nima uchun ushbu egzotik qush dengizdagi qo'rqinchli talonchilarning sherigi etib tanlangan ekan? Ko'pchilik qaroqchilar shunchaki hayotida rangli nimadir bo'lishini istaydi degan fikrni bildirsa-da, asl sabab bundan sal murakkab. Atrofni xavf qurshab olgan ochiq dengizda to'tqushlarning hayratlanarli eshitish qobiliyati inson hayotini qutqarib qolishi mumkin ekan. Qanday deysizmi? To'tqush uzoqdagi zambarak ovozini dushman kema arqonlarining tovushini eshitib taqlid qila olgan. Shu tariqa ular qaroqchilarni xavf haqida ogohlantirishi mumkin edi. To'tqushlar shuningdek ajoyib navigatsiya qobiliyatiga ham ega. Balandlarga uchib, kemani quruqlik tomon boshlaydigan qush qaroqchilar uchun tengi yo'q xazina bo'lgan. Shuning uchun vajohatli qaroqchining qanotli hamrohi bilan suhbatlashayotganini tasavvur qilish kulgili tuyulsa-da, to'tqushlar ular uchun shunchaki rang-barang yordamchi bo'lmagan.